Mehribon va rahmli Alloh nomi ila. Allohga hamdu sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovat va salomlar bo'lsin. Qadrli tomoshabinlar, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Yangi ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Bugun biz bilan birga Al-Ahzar universitetini islomshunos professorini yordamchisi doktor Yasir Al-Faqhi. Azhar University. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shayx Yasir, bizga payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni aynan qanday namoz o'qiganliklarini ko'rsatishda yordam beradilar. Lekin bulardan avval muhim bo'lgan bir masalaga e'tibor qaratsak, ko'plab musulmonlar orasida turli fikrlarga ergashuvchilar va har xil farqlarni topishimiz mumkin. Biz shuni esda tutishimiz kerakki, ushbu fikrlarni ixtirochilari xoh Imom Abu Hanifa, Imom Shofiy, Imom Malik, Ahmad ibn Hanbal bo'lsin, barchalari aynan payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning sunnatiga ergashgan harakat qiladilar. Shunga binoan ulardan bir qanchasi aytganlarki, agar hadis sahih deb topilgan bo'lsa, u meni mazhabimdir. Garchi meni mazhabim undan boshqacha bo'lsa ham. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni namozlarini sahih sunnatga muvofiq namoyish qilishga inshaalloh qo'ldan kelgancha harakat qilamiz. Men doktor Yasirni joy namoz olayotganlarini ko'rmoqdaman. Albatta, biz shuni esda tutishimiz kerakki, namoz o'qish uchun joy namoz na farz va na muhimdir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir hadisda shuni aytganlarki, butun yer payg'ambar Muhammad sallallohu alayhi va sallam va ul zotni ummati uchun sajda qiladigan, namoz o'qiydigan va poklanadigan joy qilib yaratilgandir. Agar kishi ma'lum bir qulay va toza narsa ustida namoz o'qigisi kelsa, u mumkindir. Madomiki mana bu joy namozda hech qanday naqsh va gullar yo'qligini ko'rmoqdamiz. Namozda xushuni jamlash uchun kishi o'zidan namoz paytida har qanday chalg'itadigan narsalardan uzoq bo'lishi kerak. Qiblaga yuzlanish shartdir. Xoh farz namozi bo'lsin, xoh ixtiyoriy namoz bo'lsin. Hozir biz shayxni oyoq kiyimlari kiyilgan holda ko'ryapmiz. Bu esa boshqa masaladir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam namozni ayrim paytda oyoq kiyim kiygan holda o'qiganlar va ayrim paytlarda esa ularni yechib o'qiganlar. Madomiki oyoq kiyimlar toza bo'lar ekan, butunlay mumkindir. Ba'zan insonlar uyga kirib oyoq kiyimlarini yechib qo'yadilar. Albatta, agar masjidga gilam yoki polos solingan bo'lsa va toza bo'lsa, masjidga kirishdan oldin agar oyoq kiyimlaringizni yechib qo'ysangiz yaxshiroq bo'ladi. Ammo bizning dinimizda oyoq kiyimni kiygan holda namoz o'qishlik ruxsatdir. Aniqrog'i, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir marta shunday degan edilar: kitob berilgan, ya'ni boshqa dindagi kishilardan boshqacha qilinglar. Namozni oyoq kiyim bilan o'qinglar. Chunki ular oyoq kiyimlarda o'qishmaydi. Shunday qilib, shayx hozir qiblaga yuzlanmoqdalar va usti boshlari toza ekanligiga ishonch hosil qildilar. To'g'ri tahorat olgan va namoz o'qimoqchi bo'lgan joy ham toza. Eng birinchi namozning va har qanday ibodatning rukuni albatta bu niyatdir. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, dar haqiqat amallar niyatga qarab belgilanadi. Islomda niyat na aytiladi va na til bilan talaffuz qilinadi.
Shunday qilib, kishi niyatni o'zi va qudrat sohibi Alloh o'rtasida saqlaydi. Endi biz shayx ma'lum bir namozni o'qishlikka niyat qilyapti deb tasavvur qilamiz. Barchasidan ilgari eslatishga arziydigan juda ham muhim narsa bor. Bu sutra. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam namoz o'qiyotganlarida to'siq qo'yishni muhimligini ta'kidlaganlar. To'siq namoz o'qiyotganingizda oldingizdan kesib o'tishlariga imkon bermaydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, agar birortangiz namoz o'qimoqchi bo'lsangiz, to'siqni olib oling. To'siq, ya'ni sutra, har qanday aniq va odamlarga oldingizni kesib o'tishiga xalaqit beruvchi ko'rinadigan narsa bo'lishi mumkin. Agar hech narsa topa olmasangiz, bir chiziq chizsangiz ham bo'laveradi. Agar biror kishi hali ham oldingizdan o'tmoqchi bo'lsa-chi, siz qarshilik qilishingiz va uni sizni oldingizdan kesib o'tishi uchun xalaqit berishingiz kerak. Namoz o'qiyotgan odamni oldini kesib o'tish haqida qattiq ogohlantiruv bor. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bir hadisda aytdilarki, agar namozxonni oldini kesib o'tayotgan odam qanaqa gunoh qilayotganini va u qanday ham yomon ekanligini bilganda edi, u uchun yaxshiroq va osonroq bo'lar edi. Kutishda 40 ni davom ettirsa va hikoya qilgan insonni iymoni komil emas edi. Xoh uni 40 kunimidi, 40 oy yoki 40 yilligiga. Shuning uchun kishi ayniqsa masjidda yurgan paytida birorta namozxonni oldini kesib o'tmasligini yodda tutishi lozim. U namozxonni fikrini chalg'itadi. Hozir esa shayx namozdagi eng birinchi faoliyatni, ya'ni takbirul ihrom qilgan holda boshlamoqchi. Allohu akbar. Biz shayxni qo'llarini bir xilda quloqlarigacha ko'targanlarini ko'rdik. Bu bir holat, boshqa holat ham bor. Qaysiki kishi qo'llarini bir xilda yelkalarigacha ham ko'tarishi mumkin. Ikkalasi ham Muhammad sallallohu alayhi va sallam tarafidan ma'qullangandir. Alloh eng buyukdir. Albatta, qachonki siz Allohu akbar takbirini ihromni aytsangiz, hozir biz aziz bir holatdamiz. Biz namozdamiz. Siz Alloh subhanahu va taolo bilan aloqa va suhbat qilyapsiz. Sizni ko'zingiz bir joyga, ya'ni sajda qiladigan joyga qaragan bo'lishi kerak. Va siz atrofga yoki har xil yerlarga qaramasligingiz kerak. Tepaga, pastga, o'nga yoki chapga qaraydigan kishilar namozini zoyi qiladilar va shu orqali xushuvlarini yo'qotadilar. Mu'minlar onasi Oyisha, Alloh ulardan rozi bo'lsin, hikoya qiladilarki, qachonki payg'ambar sallallohu alayhi va sallam namoz o'qisalar, ko'zlarini sajdadan uzmasdilar. Biz yana shayxni qiblaga butun badani bilan qarab turgan holatini sezdik. Hatto uni oyoq barmoqlari ham qiblaga qarab turibdi. Endi esa qo'llarini o'zini holatiga qo'yamiz. Biz shayxni o'ng qo'llarini chap qo'llari ustiga ko'kragiga joylashtirayotganlarini ko'rdik. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam shunday qilgan edilar. Bir hadisda Huva ibn Huj payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni namozda o'ng qo'lini chap qo'l ustiga ko'krakka qo'yganlarini kuzatgan ekanlar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadisda aytganlarki, biz payg'ambarmiz. Biz o'ng qo'limizni chap qo'l ustiga qo'yishlikka buyurilganmiz. Endi esa biror narsa qilishdan avval va aytiladigan narsalarni aytishdan avval kishi namozni bir chiroyli duo bilan boshlagisi keladi. Bu duo duoul istig'for. Boshlang'ich duo nomi bilan tanilgan. Muhammad sallallohu alayhi va sallamni odatlari shayxdan eshitmoqchi bo'lganimizday ba'zi bir duolarni o'qish edi. Alloh juda buyukdir. Allohga ko'p hamd bo'lsin. Kecha va kunduz Allohga hamd bo'lsin. Men chin dildan islomda osmonlar va yerni yaratuvchisi tomon yuzimni qaratdim va men mushriklardan emasman.
در حقیقت من نمازم، قربانلگم، من حیاتم و علمم عالملرنی پادشاهی الله اچندر. اونی شریگی یوکدر. شونگه من بویرلگم من و من برینچی مسلملردن من. Muhammad sallallohu alayhi va sallam tarafidan chiroyli duolar tayinlangan va mana bundaylari ham juda ko'pdir. Yo Alloh, sharq bilan g'arbni ayirganing kabi meni gunohlarimdan uzoqroq qayirgin. Yo Alloh, oq mato changdan tozalangani kabi gunohlarimni mendan tozalagin. Yo Alloh, meni gunohlarimni suv, muz va qor bilan yuvgin. Namozxon ulardan xohlaganini aytishi mumkin va agar ularni yodlab olgan bo'lsa, namoz boshlanishida aytishi juda ham yaxshi bo'ladi. Endi esa duoni boshlagandan keyin Alloh subhanahu va taolo bizlarga Qur'onda buyurdiki, Qur'on o'qishdan oldin kishi Allohdan quvilgan shayton yomonligidan panoh so'rashlikka. Shuning uchun namozxon namozini boshida istihozani o'qiydi. Shayx bizga boshqacha shakllarni aytib bermoqchi bo'lganday. Quvilgan shaytonning yomonligidan Allohdan panoh so'rayman. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Yoki u aytishi mumkin. A'udhu billahi minash shaytonir rajim min hamzihi va nafxihi va nafathihi. Men qo'lgan shaytonni yomonligidan panoh so'rayman. Uni vasvasasidan, uni takabburligidan va uni nazm she'riyatidan. Bu al-istihozani o'qish yoki Allohdan panoh so'rash faqat namozni eng birinchi rakatda aytiladi xolos. Shuning uchun har Qur'on oyatini o'qishdan oldin qaytarish shart emas. Endi esa biz namozni ustunlardan biri qaysiki Fotiha surasini o'qishni boshlaymiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, agar kishi namozida Fotiha surasini o'qimasa, uning namozi yaroqsizdir. U nuqsonlidir. Va namozxon ichida Bismillahir Rahmanir Rahim deb boshlaydi, maxfiy tarzda. Mana shu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning odatlari edi. Keyin esa Fotiha surasini o'qiydi. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Imomga va unga ergashuvchilarga ham har safar Fotiha surasini o'qigandan so'ng xoh o'zingiz o'qing, xoh jamoat bilib o'qing, amin deyish tayinlangandir. Men tomoshabinlarni juda ham muhim narsa bilan ogohlantirmoqchiman. Avvalgi iltijo maxfiy aytilishi kerak. Xuddi Allohdan panoh va yordam so'raganday. Al-istihoza xuddi Bismillahir Rahmanir Rahimday. Xoh o'zingiz yolg'iz namoz o'qiyotganingizda bo'ling, xoh imom bo'lib boshchilik qilayotganingizda bo'ling, amin juda yaxshi mashg'ulotdir. Agar siz aytgan amin farishtalarni amini bilan birga bir vaqtda bo'lib qolsa, sizni gunohlaringiz kechiriladi. Bir hadisda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilarki, faqatgina namoz o'qiyotgan sen emas, faqatgina sen amin demaysan. Ammo farishtalar ham seni Qur'on o'qishingni eshityaptilar va ular ham amin deyaptilar. Inshaalloh keyingi safargi ko'rsatuvimizda davom ettiramiz. Biz bilan birga bo'ling. Sizlarni Allohni panohiga topshiraman. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.